bismillahir rohmanir rohim. Alloh taologa hamdu sanolar, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga salotu salomlar bo'lsin. Sizlar bilan tafsirdan davom etib kelayotgan haftalik darsimizda o'tgan safarda Yasin surasini tafsirini oxiriga yetkizgan bo'ldik. Inshaalloh bugundan esa Vassoffat surasini tafsirini boshlaymiz. Vassoffat surasi bu Makkada nozil bo'lgan suradir. Buni oyatlari qisqa bo'lishligi bilan 182 oyatdan iborat ekan. Bu sura asosiy 3 mavzuni. Birinchisi Alloh taoloning yakka-yu-yagona zot ekanligi, hamda ikkinchisi risolat mavzusi, uchinchisi esa oxirat mavzusi. Alloh taolo mana Makkada nozil bo'lgan suralarni mana tafsirini e'tibor qilib qaraydigan bo'lsak, asosiy mavzu qilib o'zini yakka-yagona zot ekanligini ko'plab oyatlar bilan, dalil hujjatlar bilan Alloh taolo isbot etib bergan bo'lsa, ikkinchi tomondan esa payg'ambar sollallohu alayhi vasallam haqiqatan rasul ekanligi, shu bilan birgalikda oxirat hisob-kitob bor ekanligi, qayta tirilish bor ekanligi to'g'risida bot-bot Alloh taolo oyatlarda qayta-qayta zikr qilib o'tadi. Alloh taolo bu suralarda, demak, o'sha mavzularni qayta-qayta har tomondan keltirib aytishligini hikmati, o'sha qavmlar Alloh taoloning yagonaligini inkor etadigan, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning risolatini qabul qilmaydigan hamda oxiratga qayta tirilishga iymon keltirmaydigan qavmlar bo'ladi. Bu nafaqat o'z zamonida, balki hozirgi zamonda ham ayni shuningdekdir. Musulmonlardan boshqalar Alloh taoloning yakka yolg'iz o'ziga ibodat qilishligi yo'q ularda. Shu bilan birgalikda ommaviy suratda musulmonlardan boshqalarda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning risolatini ham qabul qilishlik yo'q. Shu bilan ko'plab toifalarda, ahli kitoblardan boshqalarda oxirat kuniga iymon keltirish ham yo'q. Shuning uchun Qur'oni Karim Makkada nozil bo'lgan suratlar ham, oyatlar ham o'zini kuchini, quvvatini yo'qotmas ekan, chunki to qiyomat kunigacha insonlarning orasida bo'ladigan muammolarda bu suralarda ham muolaja qilib o'tilgan ekan. Bu surani Alloh taolo ayrim boshqa suralarni qilgani kabi qasam ichish bilan boshlaydi. Qasam ichganda ham farishtalarga qasam ichadi. Farishtalarga qasam ichib boshlagan suralari bir qanchadir. Bulardan mana Val Adiyati surasi bor, Val Nasiat surasi bor, Val Mursalat surasi bor. Mana bu yerda esa mana Vassoffati surasidir. Mana Alloh taolo bu oyatlarni shunday boshlaydiki, Bismillahir Rohmanir Rohim. Vassoffati soffa, fazzajirati zajra, fattariyati zikra, inna ilahakum lawahid. Alloh taolo birinchi oyatda vassoffati soffa deb aytib o'tdi. Soffatni mufassirlar saf-saf bo'lib tizilib turgan, saf tortgan farishtalarga qasam deb Alloh taolo aytib o'tadi. Farishtalar Alloh taoloning huzurida o'shandek saf-saf tortgan holatda bo'ladilar. Shundan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadislarni birda aytib o'tganlar mu'minlarga xitob qilib, sizlar farishtalarni robbilarini huzurida saf tortganlari kabi saf tortib turmaysizlarmi dedi. Sahobalar aytishadi, farishtalar robbilarini huzurida qanday qilib saf tortib turadi deganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xabar berib aytganlarki, ular oldingi saflarni to'ldiradilar-da, safda keyin jips bo'lib turadilar dedi. Demak, farishtalar safda ochiq joy qoldirmasdan jips bo'lgan holatda turishadi. Alloh taolo aynan mana shu suratda, hattoki mana jang maydonida mu'minlarni bo'ladigan holatida ham innalloha yuhibbul ladina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus deb aytib o'tadi. Alloh taolo o'zini yo'lida jang qiladigan kimsalarni saf-saf turgan holatda, ya'ni jips bo'lib turgan holatda jang qiladigan kimsalarni Alloh taolo yaxshi ko'radi deb aytib o'tadi. Nima uchun bu yerda farishtalarni saf-saf tortib turuvchi deb bayon qilindi? Bu borada mufassirlar aytib o'tadilarki, mana askarlar saf tortib turadi. Hammani safga turgizib qo'yganda nima bo'ladi? Beriladigan buyruqqa ular hozir va nozir bo'lib turishadi. Beriladigan buyruqni ijro qilishga, uni qabul qilishga, uni tinglab unga amal qilishga ular diqqat bilan tayyor turishadi. Demak, farishtalar ham ayni mana shuningdek. Alloh taolo tomonidan bo'ladigan buyruqlarga
ular buyruqni kutgan holatda diqqat bilan safda tizilib o'sha zahotiyoq ado etishga tayyor bo'lgan holatda turadi. Demak, bu yerda undan tashqari vassoffati deb aytilishligi farishtalar deydi, ya'ni ko'plab farishtalar har xil vazifalar uchun bay xizmat qilishga, koinotni boshqarib turishga bel bog'lab safda turadilar. Barcha ishlarni Alloh taolo farishtalarga yuklab qo'ygan. Koinotda borliqda bo'ladigan shamol bo'lsin, yog'ingarchilik bo'lsin, hattoki o'simliklarni o'sishi bo'lsin, insonlarni dunyoga kelishi bo'lsin, vafot etishligi bo'lsin, barcha ishlarni Alloh taolo farishtalarga yuklagan. U farishtalar Alloh taoloni buyrug'i bilan, izni bilan o'sha ishlarni ado etadilar. Ana undan keyin Alloh taolo yana farishtalarga qasam ichib aytadiki, fazzajirati zajro. Zajr qiluvchi bo'lgan farishtalarga qasam dedi. Zajr qiluvchi bo'lgan farishtalar kimlar? Nima qilishadi bular? Xizmat nima bularda? U farishtalarni fazzajirati zajro deb keltirgan oyati borasida mufassillar aytadilarki, borliq nizomini qo'riqlovchilari bo'lgan farishtalarga qasam deb aytadi dedi. Borliqda nizom bormi? Ha, borliqda Alloh taolo yaratgan butun borliqda, butun koinot hammasi juda ham nozik bo'lgan nizom sistemiga bog'liq bo'lgan suratda yaratilgandir. Mana o'shalar yaratilgandan boshlab to qiyomat kunigacha juda ham nozik bo'lgan suratda osmonlar boshqariladi. Mana misol tariqasida hisob ko'radigan bo'lsak, quyosh yaratilgandan beri o'shandek chiqadi, botadi. Biron kun quyosh itoatsizlik qilmaydi. O'z vaqtida chiqadi, o'z vaqtida botadi. Ya'ni chiqish vaqtida chiqib, botish vaqtida botadi. Oy ham xuddi shuningdekdir. Boshqa yulduzlar ham ayni mana shuningdek Alloh taolo tomonidan tartibga qo'yilgan bo'lsa, juda ham nozik bo'lgan suratda tartibga qo'yilgan bular, hammasi o'sha tartib-intizom bo'yicha harakat qiladi. Bu tartib-intizomni farishtalar himoya qiladi. Bironta tomonidan bu shaytonlar bo'lsin, boshqa bo'lsin, bironta tomonidan ularni buzib o'tilishiga yoki ularni buzilishiga farishtalar juda ham qattiq qarshilik qiladi, uni mahkam himoya qilishadi. Hattoki mana shu dunyoda qo'yilgan qonunlar ham xuddi shuningdek. Alloh taolo tomonidan qo'yilgan qonunlar ham ayni o'sha farishtalar tomonidan himoya qilinadi. Alloh taolo ularga mana shu vazifalarni yuklagandir. Mana o'zingizlar bilasizlar, davlatlarda, kuchli bo'lgan davlatlarda ularda o'sha sirlarini saqlovchi bo'lgan, ulardagi ma'lumotni saqlovchi bo'lgan kompyuter markazlari bo'ladi. Bular juda ham qattiq himoya qilinadi. Virus kirib qoladigan bo'lsa yoki hakerlar tomonidan buzib kiriladigan bo'lsa, ma'lumki, u joydagi bo'lgan ancha-muncha ma'lumotlar tashqariga sizib chiqib ketadi. Buni esa istashmaydi. Demak, o'shundan bular juda ham qattiq suratda himoya qilishadi. Ana u insonlarni qilgan himoya vositasi deymiz bunday aytganda. Lekin Alloh taolo tomonidan qo'yilgan nizomlarni mutlaq suratda buzib kirishlik mumkin bo'lmaydi. Ana undan keyin yana Alloh taolo aytib o'tadiki, fattaliyati zikro. Zikrni tilovat qiluvchi bo'lgan farishtalarga qasam deb aytib o'tiladi. Bular qanday zikr qilishadi? Bu surani oxirgi oyatlarida Alloh taolo aytib o'tadiki, farishtalarning nomidan va inna lanahnu soffun va inna lanahnu musabbihun dedi. Ya'ni bizlar saf-saf tortib turguvchi farishtalarmiz. Shuningdek bizlar Robbimizga tasbih aytib poklaguvchilarmiz deb aytishadi. Demak, farishtalar bu butun borliqni himoya qilib turgan bo'lsin, saf-saf tortib Alloh taoloning buyruqlarini intizorlik bilan kutib turgan bo'lsin, bunday bo'lgan holati ularni Alloh taologa tasbih aytishdan, Alloh taoloni yodga olishlaridan man qilmaydi. Demak, bular bu ishlarni qo'shib bajarishadi. Shuning uchun oyatlarda keladiki, farishtalar Alloh taoloni doim yodga oladi. Yodga olganda ham ularni birontasi bundan malollanmaydi. Mana shunday kelib oyatlar bayon qilib o'tadi. Demak, farishtalar ertayu kech Alloh taologa tasbih aytib poklashadi. Alloh taolo bu farishtalarga qasam ichgandan keyin aytdiki, inna ilahakum la vahid. Albatta sizlarning ilohlaringiz yakka yuyagona bo'lgan zot dedi. Shunday buyuk bo'lgan farishtalarga qasam ichib turib, farishtalarning ichida juda ham ulkan, juda ham buyuk bo'lganlari bor. Mana payg'ambar sallallohu alayhi vasallam
kunlarni birida aytadiki, menga arshni ko'tarib turuvchi farishtalar haqida sizlarga xabar berishimga ruxsat berildi deb aytib o'tadilar. Ular aytadilarki, keyin u o'sha arshni ko'tarib turuvchi bo'lgan ulkan farishtalarni qulog'ini yumshog'idan yelkasigacha bo'lgan masofa 500 yillik masofa deb aytib o'tiladi. O'shanday bo'lgan judayam ulkan farishtalar ham bor. Shuningdek, insonlarning yelkalarida ularni nomai amallarini yozib turadigan, hattoki onani qornida bachadonda suvni qabul qilib uni keyin bola qilib rivojlantiradigan bachadon farishtalari. Demak, barcha har xil turdagi bo'lgan farishtalar bor. Alloh taolo shularga o'zini yakka yagona zot ekanligini qasam ichib aytdi bu o'rinda. Demak, haqiqatan Alloh taolo yagona bo'lgan zot. Alloh taolo bandalardan o'zini yolg'izlashlarini istaydi. Yolg'iz o'ziga ibodat qilishlarini istaydi. Shundan buni qayta oyatlarda bayon qiladi. Kimki Alloh taoloni yakkalagan holatda ibodatini ado etib vafot etadigan bo'lsa, odam jannatga kirishligi to'g'risida qancha hadislar keladi. Demak, shahodat kalimasini aytib, Alloh taoloni yolg'izlagan va o'shani tatbiqini qilib o'sha yo'lda vafot etadigan odamlarga jannat bashorati berilishligi hadis shariflarda aytib o'tiladi. Ana undan keyin Alloh taolo sizlarni ilohlaringiz yakka yagona zot deb turib ilohni tanishtiryapti. U iloh Robbus samawati wal ardi wa ma baynahuma wa robbul mashariq. Butun osmonlarni, yerni, uni orasidagi bo'lgan barcha mahluqotlarni, son sanoqsiz bo'lgan mahluqotlarni Robbisi, egasi o'sha Alloh taolodir. Yakka yagona bo'lgan zot iloh zotdir. Ana o'sha zotga ibodat qilinglar, o'sha zotni yolg'iz o'ziga sig'ininglar. Va robbul mashariq deb keltirib o'tdi. Demak, mashriqlarni Robbisidir. Ya'ni mashriqlar deganda, ya'ni hamma narsani mashriqi bor. Shuncha mana oyni bor, chiqadigan tomoni, quyoshni chiqadigan tomoni bor, butun yulduzlar ham harakatga keladiganlar ham harakatini boshlaydigan nuqtasi bor. O'sha nuqtasi ularni mashriqlari deb aytib o'tiladi. Demak, barcha mana shu mahluqotlarni hammasini Robbisi bo'lmiş Alloh taolo yakka yagona bo'lgan zot. Shuning uchun o'sha zotni yolg'iz o'ziga ibodat qilinglar deb aytib o'tdi. Shunga Alloh taolo qasam ichdi. Qasam ichib keltirdiki, muhim narsani, demak, o'zini yakka yagona bo'lgan zot ekanligini bayon qildi. Ana undan keyin Alloh taolo yana koinotni bir qator bizlarga aytib o'tadiki, inna zayyanas samaa ad-dunya bi zinatinil kawakib. Albatta, biz osmonlarni, dunyo osmonini ziynatlab qo'ydik deydi. Yulduzlar bilan ziynatlab qo'ydik deydi. Haqiqatan mana inson o'sha osmonga nazar soladigan bo'lsa, xossatan o'sha osmonni yaqinlashtirib beradigan teleskoplar bo'lsin, yoki bo'lmasa hozirgi paytdagi o'sha videolar orqali, YouTube'dagi video boshqalar orqali ko'radigan bo'lsa, osmonni juda ham go'zal ekanligini ko'radi. Yulduzlar u joyda milliard-milliardlab mavjud. Bu yulduzlarni katta kichigi har xil. Hattoki yerdan quyosh million marta katta bo'ladigan bo'lsa, quyoshni o'zidan milliard martalab katta bo'lgan yulduzlar bor. Uning ichiga bu quyoshimizdan milliard martalab sig'ib ketadigan katta shunaqangi planetalar, shunaqangi yulduzlar bordir. Demak, mana shu narsalar bilan biz osmonni ziynatlab qo'ydik dedi. Va hifzan min kulli shaytonin marid. Va shaytondagi yulduzlar, xossatan yonib turgan yulduzlar yoki meteorlar deymizmi? Bular alohida vazifasi bor. Osmonga zinat bo'lishdan tashqari yana qaysar bo'lgan, itoatsiz bo'lgan, xabar o'g'irlagani chiqadigan shaytonlarga otiladigan, o'shalardan osmonni himoya qiladigan shunday yulduzlar bor deb aytib o'tdi. Olimlar aytishadiki, asosan yulduzlarning vazifasi 3 narsa deydi. Alloh taolo ularni shu maqsadda yaratgan dedi, vallohu alam. Ularni birinchisi zinat uchun, buni ko'plab oyatlarda Alloh taolo bayon qilib o'tgan, inna zayyanas samaa ad-dunya bimasabiha va ja'alnaha rujuman lish-shayatin deb mana boshqa surada ham keltirib o'tadi. Demak, ham zinat qilib keltirilgan, hamda shaytonlarga otiladigan toshlar qilib keltirilgan uni. Shu bilan birgalikda odamlar avvallari yulduzlar orqali yo'l topishgan. Shu somon yo'li bo'lsin, ipak yo'li bo'lsin. Odamlar oldin yulduzlar orqali kechasida yurib yo'l topishgan. Ana undan keyin shaytonlarga nima uchun yulduzlar otilishi to'g'risida Alloh taolo bayon qilib o'tadiki, la yasma'una ila al-mala'il a'la va yuqzafuna min kulli janib. Ular, ya'ni shaytonlar
Alloh taoloning huzuridagi farishtalarni oldiga borib ulardan xabarlarni eshitishga qodir bo'lmaydi endi dedi. Va yuqdafuna min kulli janib va ularga har tomondan otiladigan narsalar otiladi dedi. Oldin bularda bo'lgan ekan, mana payg'ambar sallallohu alayhi va sallam payg'ambar bo'lib kelishidan oldin shaytonlar osmonga ko'tarilib u joyda farishtalardan ayrim xabarlarni bemalol o'g'irlab tushardi ekan. Buni Alloh taolo jin surasida keltirib o'tadiki, shaytonlarning o'zini tilidan va anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sama faman yastami'i al-ana yajid lahu shihaban rasada. Ya'ni biz oldin osmonda xabarlarni olish uchun bemalol bizni boradigan joylarimiz bor edi. Endi kim o'sha joyiga borib xabar olmoqchi bo'ladigan bo'lsa, u joyda otiladigan o'sha yulduzlarni topyapti. Unga har tomondan meteorlar yoki bo'lmasa yondiruvchi bo'lgan yulduzlar otilyapti deb aytib o'tishadi. Shundan keyin bular shaytonga shikoyat qilishadi bu narsani. Oxir bor tekshirsa, demak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam payg'ambar qilib yuborilganligi ana o'shandek osmonni shaytonlardan to'sib qo'yilganligiga sabab bo'ladi. Ya'ni u tomonda vahiyni Alloh taolo mana shuningdek farishtalar bilan himoya qilingan holatda tushiradiki, uni birontasi shaytonlardan birontasi u vahiyni o'g'irlashga boshqa narsaga qodir bo'lmaydi. Hattoki mana An'om surasini 70 mingta farishta hamrohligida saf-saf tortgan holatda o'sha farishtalar hamrohligida bu sura nozil bo'lgan deb aytib o'tiladi. Ya'ni Alloh taolo vahiyni ulardan juda ham qattiq himoya qilib qo'ygan. Shundan ular avvallari payg'ambar sallallohu alayhi vasallam payg'ambar qilib yuborilishdan oldin ular borib bemalol xabarlardan u bu xabarlarni o'g'irlab kelishgan bo'lsa, qanday xabarlar bular? Alloh taolo farishtalarga ishlarni yuklaydi. Bo'ladigan ishlarni beradimi deb aytganda, Qadr kechasida bo'ladi-ku, farishtalarga bir yillik ishlarni rejasini beradi. Kim tug'iladi, kim vafot etadi, kim oila quradi, xullas kalom o'sha ishlarni rejasini Alloh taolo Lavhul Mahfuzdan olib farishtalarga topshiradi. Chunki farishtalar o'sha ishlarni bajaradigan bo'ladi. Endi albatta, u ishlarni bajarilishligi yoki bo'lsa o'sha ishlar to'g'risida farishtalar o'zaro gaplashgan paytida shaytonlar borib ayrim xabarlarni bemalol o'g'irlashardi ekan, lekin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam payg'ambar qilib yuborilgandan keyin bu eshik tapatan bekilgan. Shundan Alloh taolo aytib o'tdiki, endi ular bemalol uch tomonga borib xabarlarni eshitishga qodir bo'lmaydi, ularga har tomondan o'shanday bo'lgan uchar yulduzlar yoki meteorlar otiladi dedi. Duhuron va lahum azabun wasib. Duhuron ya'ni ularni uzoq qilish uchun, ularni shu joyga keltirmaslik uchun ularga yulduzlar otiladi dedi. Va lahum azabun wasib. Demak, o'zi ba'zan insonning ko'ziga ham ko'rinib qoladi, otilganlar ehtimol o'shalardan bo'lar yoki ehtimol biz ko'zimizga ko'rinmas ba'zan yulduz uchadi deb qo'yamiz. Shu ham bo'lishi mumkin, o'sha nimalarga otiladigan yulduzlardan. Va lahum azabun wasib, shaytonlarga doimiy azob bor dedi. Shaytonlar qiladigan ishlariga ko'ra ular insonlarni, birinchidan shaytonlar kofir bo'lgan, Alloh taologa kofir bo'lishadi, Alloh taoloning yo'ldan to'sadi, insonlarni ham do'zaxi bo'lishiga qattiq harakat qilishadi. Shuning uchun bularni qiladigan bu ishlarini oqibatida ularga abadiy azob bo'ladi, doimiy bo'ladigan azob bor deb aytib o'tdi. Illa man xotifal xotfata fa atba'ahu shihabun thaqib. Endi o'sha xabar olgani borgan shaytonlar, bular bir ikki xabarlarni bir uchidan olib qolishadi deydi. Olib qolganlari o'sha joyga chiqib turib, ularga ham o'shanda kuydiruvchi bo'lgan yulduzlarni otiladi. Mana hadis sharifda keladi. Shaytonlar o'sha o'g'irlagani chiqqan paytida ularga osmonda yulduzlar otiladi. Agar u shayton otilgan kuydiruvchi yulduz kelishdan oldin o'zini sherigiga, o'zidan keyingi bo'lganiga o'sha xabarni berib ulgursa ulgurdi. Agar ulgurmasa tamom o'zida qolib ketadi, u xabar bilan o'lib ketadi. O'zidan keyingi beradigan bo'lsa, u olgani undan o'zidan keyingisiga, u olgani o'zidan keyingisiga berib turib, oxiri o'sha polbin bo'lgan odamlarni qulog'iga uni shaytoni kelib bu xabarni aytadi. U keyin u rost xabar bo'ladi. Uni atrofiga yuzlab yolg'on yashiq bo'lgan gaplarni qo'shib turib, keyin odamlarga aytadi. Odamlar esa u o'sha bitta kelgan xabarni rost chiqqanligiga e'tibor beradi-da, qolgan yolg'on bo'lgan narsalarga odamlar e'tibor bermaydi. Shu bilan palonchi to'g'ri aytadi, mana shuni aytganda shu narsa bo'ldi degan gaplarni
gapirib yotishadi. Buni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, imom buxoriy, imom muslim boshqalar rivoyatida aytib o'tganlar. Demak, mana shunday xabarlarni o'g'irlash oxiri nima bo'lar ekan? Bu xabarlarni ular o'sha folbinlarga yetkazishadi, folbinlar esa odamlarga kelajak xabarlari qilib turib ayrim narsalarni aytib beradi. O'shandan bitta yarimtasi to'g'ri chiqib qoladigan bo'lsa, demak uni qolgan yolg'on yashirib bo'lgan gaplari hammasiga e'tibor qilinmasdan faqat odamlar o'shani ko'tar qilishadi. Ana undan keyin aytdiki, fastaftihim ahum ashaddu xalq amman xalaquna inna xalaqunahum min tinin lazib. Ana undan keyin Alloh taolo Makka mushriklariga xitob qilib aytdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam orqali aytdiki, siz u mushriklardan so'rab ko'ring dedi. Ahum ashaddu xalqon. Ular yaratilishda qiyinroq bo'lganmi? Yoki amman xalaqna, biz boshqa yaratgan maxluqotlarimizni yaratish qiyinroqmi bunday aytganda. Alloh taologa hammasi bir o'zi. Alloh taolo hamma narsani bo'l degan so'z bilan innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Alloh taolo biron narsani istaydigan bo'lsa, bor yo'g'i unga bo'l deb qo'yadi, bu narsa sodir bo'ladi. Alloh taologa farqi yo'q. Bitta jonni tiriltirish ham, milliardlab odam tiriltirishligan bir og'iz so'z bilan tirilaveradi ular. Demak, bu yerda mushriklardan so'rab ko'ringchi deyapti. Ya'ni mushriklar oxiratni inkor etishatdi. Qana qilib bu irib ketgan suyaklarni, ya'ni kim tiriltirishi mumkin? Yana qayta kim bunga hayot baxshitolaydi deb buni inkor etishardi. Shundan Alloh taolo ularga aytdi, ulardan so'rab ko'ringchi dedi. Ya'ni ularni yaratilishligi og'irroqmi yoki kattaroqmi yoki bo'lmasa butun maxluqotlarda borliqdagi bo'lgan yulduzi boshqa katta maxluqotlarni yaratilishligi bu og'irroq yoki kattaroqmi? Inna xalaqnahum min tinin lazib. Biz o'zi ularni yapishib turuvchi bir loydan yaratganmiz dedi. Insonga o'zi nimadan yaratilganligini Alloh taolo eslatib qo'ydi. Yana bu faydahu xosimun mubin deb Yasin surasida ham aytib o'tdik-ku. Ya'ni o'z inson yaralgani bor yo'g'i bitta tuproqdan yaralgan, bu Alloh taolo bilan mujodala qilib yotadi. Alloh taoloni buyruqlarini inkor etadi, talash tortishib yotadi. O'shandan bitta Alloh taolo insonni aslini eslatib qo'ydi-da, bizni yaratgan boshqa maxluqotlarimiz kattaroq, o'shalarga bunday aytganda nozikroqmi yoki bo'lmasa insonlarni sizlarni yaratganimizmi so'rab ko'ring dedi. Alloh taolo hamma narsani yaratgan-ku. La xalqu samawati wal ard akbaru min xalqin nas. Yer osmonlarni yaratish bu inson yaratishdan ko'ra kattaroq bo'lgan deb Alloh taolo boshqa oyatda aytib o'tadi. Demak, yaratganda ham Alloh taolo shunaqangi bir nozik bir nizom bilan yaratganku hamma narsani, hattoki insonlarni yaralishligi bo'lsin. Undan keyin Alloh taolo aytadiki, bal ajibta va yasxarun. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, siz bu mushriklarni qilayotgan ishlari, aytayotgan gaplaridan taajjubga tushasiz. Bular shunaqaki va yasxarun. Alloh taolaning bir tomondan qudratidan ajablanadigan bo'lsiz. Alloh taolo shunday narsalarni yaratib qo'yganligidan. Boshqa tomondan mushriklarni qilayotgan ishdan taajjubga tushasiz. Va mushriklarni Alloh taoloni qudratiga dalolat qiluvchi bo'lgan oyatlarini bayon qilsangiz, Alloh taoloning yakka yagona zot ekanligiga dalolat qiluvchi bo'lgan oyatlarni, shundagi o'zingizni haqq rasul ekanligingizga dalolat qiluvchi oyatlarni, mo'jizalarni keltirib ularga aytadigan bo'lsangiz, ular bu narsalarni ustidan kulishadi dedi. Bularning ishlaridan ajablanasiz. Sababi shunchalik qudratlari bo'lgan zotni yuborgan oyatini, yuborgan rasulni ustidan masxara qilib kulishadi. Va idza zukiru la yazkurun. Bularga eslatma beriladigan bo'lsa, eslatmaga quloq ham solmaydi, undan foydalanmaydi ham. Mana Qur'onni yubordi Alloh taolo. O'zini yakka yagona zot ekanligiga ishora qiluvchi bo'lgan narsalarni bayon qildi. Oxirat haqida juda ham ko'plab oyatlarda aytdi Alloh taolo yakka yagona zot ekanligini har xil uslublar bilan bayon qilib berdi ularga. Mana shunda ham ular buni eslatmalardan foydalanishmaydi. O'zlariga xulosa olishmaydi dedi. Va idza ra'u ayatan yastaskhirun. Ular biron bir oyatni ko'radigan bo'lsa, bir mo'jizani ko'radigan bo'lsa ham, hattoki Alloh taolo o'sha mushriklarni talabi bilan oyni ikkiga bo'lib beradi. Shunday ko'rib turib bu narsani inkor etishadi. Masxara qilib payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ustidan kulishadi. Va qalu in hada illa sihrun mubin. Yana aytishadiki, kulib turib, bu narsalar Muhammad ab kelayotgan bizga aytayotgan narsalari bu ochiq oydin sehrdir deb aytishadi. Nimaga sehr deyishdi? Chunki mana Qur'oni Karimni odam eshitadigan bo'lsa, qalbi o'sh tomonga moyil bo'ladi. Ya'ni Qur'on Karim o'zi jalb qiladi. Yana undan tashqari
Alloh taolo berayotgan hujjatlar insonlarni o'ziga shunday jalb qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni gapirish uslubi ham, odamlarni da'vat qilish uslubi ham ana shunday odamlarni shunday o'ziga rom qiladigan darajada bo'lgan. Bu narsalarda hammasini qo'shib turib, bu odam o'zi sehrgar, olib kelgan narsasi ham sehr deb aytishadigan bo'ldi. Ana undan keyin bu bilan risolatni, Alloh taolaning yakkayu zot ekanligini inkor etish bilan birgalikda yana oxirat mavzusida ham bular uni qabul qilishmadi. Aytishdiki, ayda mitna va kunna turoban va idoman a inna la mab'uthun. Agar biz vafot etadigan bo'lsak, tuproqqa aylanib ketsak, suyak bo'lib ketadigan bo'lsak, biz yana qayta tirilamizmi deb. Bular haqiqatan oxiratga ishonishmas. Oxiratga ishonmaydigan odamlar oramizda yo'qmas. Kim ko'ribdi deydi? Kim odam, ya'ni odamlarni qaytadan tiriltiradi deydi. Demak, Alloh taolo mana ko'p suralarda bayon qilib o'tgan. Hattoyinki insonlarni barmog'idagi izlari bilan birgalikda biz ularni qayta tiriltiramiz dedi. Demak, ma'lumki, insondagi barmoq izlari bir-biridan farq qiladi. Bir odamdan boshqa odamga farq qiladi. Ko'zlari bir-biridan farq qiladi. Insonda boshqa insonlardan farq qiladigan, bir-biriga o'xshamaydigan tomonlari bor. Hattoyinki o'sha narsalarni ham kelishtirib turib, qanday bo'lgan bo'lsa, o'shanday qilib biz qayta ularni tiriltiramiz deb Alloh taolo aytib o'tadi. Awa abaunal avvalun. Bular haqiqatan ishonishmasdi. Alloh taoloning qudratiga ishonishmasdi. Ya'ni o'sha chirib ketgan, erib ketgan insonni suyaklari bo'lsin. Bu narsalarni qayta tirilishiga ular ishonmasdi. Shuning uchun avvalda o'tib ketgan ota-bobolarimiz ham qayta tiriladimi deb xuddi yosh bolaga minnasini gapiradigan bo'lsangiz, savol berib qoladi-ku yosh bolacha qilib turib. Ular ham xuddi o'shandek Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga Alloh taoloning aytganiga ishonmasdan, u zotni bayon qilib berganini qabul qilmasdan mana shuningdek aytishardi. Bizdan tashqari odam alayhissalomgacha bo'lgan ota-bobolarimiz ham hammasi qayta tiriladimi deb turib. Shunda Alloh taolo aytdiki, aytingki Muhammad sallallohu alayhi vasallam, "Na'am va antum dakhirun." Ha, sizlar qayta tirilasizlar. "Va antum dakhirun," lekin qayta tirilganda ham xor bo'lgan, xo'rlangan holatda bo'lasizlar dedi. Chunki Alloh taoloning yolg'izligini e'tirof etishmayapti, payg'ambarini qabul qilishmayapti, Qur'onga ergashmayapti. Shunday bo'lgandan keyin sizlarni qayta tiriltiraman dedi. Lekin u kunda sizlar xor bo'lgan odam bo'lasizlar dedi. Fa innama hiya zajratun wahidatun fa idahum yanzurun. Keyin Alloh taolo farishtalar juda ham ishlarni nozik bo'lgan suratda boshqarishligini, hamma narsa buyruqqa qattiq itoat bor ekanligini bayon qilib o'tadi. Hamma narsa bir buyruqqa qattiq itoat qiladi. Yuqorida aytib o'tdik. Butun borliq hammasi juda ham nozik nizom ostida qurilgandir. Hammasiga o'sha buyruq kifoya qiladi, birontasi o'sha nizomga qarshi chiqmaydi. Butun o'sha yulduzlar bo'lsin, ularni harakatlanayotgan trayektoriyasi bo'lsin, boshqa bo'lsin, birontasi o'sha izidan chiqib ketmaydi. Shundan aytib o'tdiki, bu yerda odamlarni qayta tirilishligi uchun fa innama hiya zajratun wahida. Isrofil alayhissalom bir marta sur chaladi, ya'ni ikkinchi marta sur chalishligi, birinchi marta dunyo tugashigacha olinadigan bo'lsa, ikkinchisida odamlarni qabrdan turib chiqishligi uchun sur chaladilar. O'sha bir marta sur chalinishligi o'zi qarabsizki, odamlar qabrlardan turib mahshargohda Alloh taolo bizga nima qilar ekan, bizni haqqimizda qanday hukm qilar ekan deb odamlar kutib turishadi dedi. Bir sur chalinish bilan hamma turib tiziladi. Ana o'shandek hamma narsa tartibga, hamma narsa buyruqqa itoat qilishlikka asoslangan. Ya'ni hech kim kechikmaydi. Endi son sanog'i yo'q bo'lgan insonlar, farishtalar bo'lsin, jinlar bo'lsin, hech qaysi biri Alloh taolo aytgan muddatdan kechikmasdan o'sha joyda hozir bo'ladi. Hech kim kechikmaydi. Hamma ularga turishiga, hammasini tartiblanishiga sabab bo'lgan narsa bir ularga sanchalingan sur bo'ladi xolos. Mana aytaylik, namozda ham bo'ladi-ku, hamma kutib turadi. Saf-saf bo'lib, mana juda ham ko'plab ehtimol 100 minglab odamlar, ba'zida millionlab odamlar shunday saf turib turadi-da, imom Allohu akbar deyish bilan hammasi quloq qoqadi. Ya'ni bu ham bitta o'sha nizomda bir turi bunday aytganda, tartibda intizomda bir turi. Haqiqatan bizni islom dinimizda tasavvuri inson mana shunday nizomlar ostida yashaydi. Alloh taolo mana shunday nizomni qurib qo'ygan,
shunga ishonadi, shuni tasavvur qiladi, shundan xotirjam yashaydi. Ateist bo'lgan odamlar, xudoga ishonmaydigan odamlar, tartib yo'q bular uchun borliqda. Chunki hamma narsa tasodif bilan bo'lgan. Yana tasodif bilan yo'q bo'lib qolishi mumkin. Shunda ularda unaqangi biz musulmon bo'lgan odamlardagi bo'lgan xotirjamlik ularda yo'q. Aytmoqchi bo'lganim, ya'ni bular tasodif olamida yashaydi. Tasodif olamida yashagan odam qanday o'ziga xotirjam bo'ladi? Mu'min bo'lgan odam Alloh taolo hamma narsani tartib-intizom bilan qurib qo'ygan. O'zini vaqti kelganda bu hamma nizomlar qulaydi deydi. Lekin avvalda Alloh taolo yaratgan bu narsalarni shunday tartib-intizom bilan yaratgan, qurgan deydi. Shunga xotirjam bo'ladi, omonlikda yashaydi. Lekin tasodiflar olamida yashaydigan, xayolda yashaydigan odamlarga qiyin bularga. Ya'ni bilmaydi nima bo'lib qolishligidan, chunki ularda o'sha dunyo boshi bunday tartibsizlik asosida bo'lgan, ya'ni birdan tasodifiy paydo bo'lib qolgan. Tamom endi. Shu tasodif o'zi aslida u narsani agar ilmiy tomondan isbotlab beradigan bo'lsa, isbotlab bera olmaydi, chunki undagi bo'lgan hamma narsa, proton bo'lsin, neytron bo'lsin, boshqa mayda-mayda zarralar bo'lsin, hammasi bir-biriga mutanosib bo'lgan suratda, endi bu endi tasodif deb aytilmaydi bunday aytganda. Xullas kalom, demak, mu'min bo'lgan odam bunday tasodifiy hayotga ishonmaydi, balki bu narsani hammasini Alloh taolo o'zi boshqarib turadi. Farishtalarga bu narsalarni hammasini yuklab qo'ygan. Bu nizom hech qaysi bir mahluqot tomonidan buzilmaydi. Albatta, bu nizom to qiyomat kunigacha mana shuningdek bo'lgan holatda qoladi. Mana shunga, demak, mu'min bo'lgan odam ishonadi, shundan hayoti xotirjamroq bo'ladi. Va qalu ya waylana hada yawmuddin. Qiyomat kuni bo'lgan paytida bu kofirlar aytishadiki, mushriklar aytishadiki, ey bizga musibat bo'lsin. Bu hisob kitob kuni yo'q deyshadi. Hamma yo'q turib, ko'z o'ngida bo'lgandan keyin hisob kitobga turib, Alloh taoloning buyrug'ini kutib turishgan paytida ana unda qattiq afsonadomatlar bo'ladi. Ey bizga musibat bo'lsin. Bu o'sha aytilgan hisob kitob kuni ekan u bu narsa deydi. Hada yawmul fasl ladhi kuntum bihi tukazzibun. Ana undan keyin farishtalar tomonidan ularga aytiladiki, bu sizlar yolg'on deyotgan ajrim kuni mana shu kun bo'ladi. Alloh taolo sizlarni ajrim qilib beradi, hisob kitob qilib sizlarni oqibatlarini bayon qilib beradi. O'rtadagi bo'lgan kelishmovchilik, boshqa hamma narsalarning ajrimi ayni mana shu kunda bo'ladi deb aytib o'tiladi. Ana undan keyin Alloh taolo farishtalarga aytadiki, احشروا الذين ظلموا وازواجهم ما كانوا يعبدون من دون الله فهدوهم الى صراط الجحيم اي فرشتلار ظالم بوغان kimsalarni ularni sheriklarini ham ular Allohni qo'yib sig'ingan ishongan suyanganlari bor-ku hammasini bir joyga to'planglar dedi alohida alohida qilib qo'yinglar dedi Yasin surasini tafsirda aytib o'tgandik Alloh taolo va tazul yawma ayyuhal mujrimun ey jinoyatkor bo'lgan kimsalar sizlar alohida bo'yinglar deb Alloh taolo mu'minlardan ajratib qo'yadi, alohida alohida qilib ularni, to'g'inki Alloh taoloning rahmati ularga tegmasin. Bu yerda ham farishtalarga aytadiki, zolimlar, zolimlarga yordam berganlar, ularning gumashtalari bo'lsin, hammasini alohida qo'yinglar. Shu bilan birgalikda ular Allohni qo'yib sig'ingan, suyangan tog'lari bo'ladimi, boshqasi bo'ladi, hammasini bir joyga to'playdilar, alohida alohida qilib mu'minlardan ajratib qo'yinglar deb aytiladi. Shunda aytishadi, demak, odamlar o'zini qilgan katta-katta jinoyatlariga ko'ra sheriklar bilan birgalikda to'planishadi deb aytiladi. Fahduhum ila siratil jahim ularni keyin hisob kitob bo'lgandan keyin ularni jahannam yo'liga yo'llab qo'yinglar. Jahannam tomoniga sudratib borib ularni jahannamga uloqtiringlar. Waqifuhum innahum mas'ulun. Yo'q, oldin ularni bir to'xtatib olinglarda, ularga hali hisob kitob bor. Jahannamga olib borilishdan oldin ular hisob kitob bo'lib bu dunyoda qilgan ishlariyu nima uchun ularni do'zaxga mahkum qilinganlarni o'zlari bilsin. Innahum mas'ulun, albatta ular hisob kitob qilinadi, dunyoda qilib o'tgan barcha ishlari haqida ular Alloh taoloning huzurida javob beradi. Aytamizku, Alloh taoloning huzurida hali hisob kitob bor. Allohning huzurida hali javob berasan deb aytiladiku, ana o'sha kunda Alloh taoloning huzurida ular javob beradi. Qabrdan turib do'zax jannatgacha insonlar ajralgungacha bo'lgan vaqtda 50 ming yil muddat deb aytiladi. Bunda hammani shoshilmasdan hisob kitobi to'liq suratda bo'ladi, oqibatlari bayon qilinadi. Ana o'sha insonlar o'zlarining haqlarini to'liq olib oladi. Kimda birov mazlum bo'lgan bo'lsa, zolimidan bo'lgan haqqini to'liq olib oladi. Hech kimda haqqi birov-birovga o'tib ketib qolmaydi. Ma'alaykum la tanasarun. Ana unda ularni ustidan keyin masxara qilib aytiladi.
sizlarga nima bo'ldi, ha, bir-birlarga yordam bermayapsizlar u deydi. Dunyoda botil bo'lgan odamlar haqqa qarshi bir-biri bilan hamkor bo'ladi, agar ko'rayotgan bo'lsanglar. Mana Falastinda bo'layotgan urushga qancha-qanchasi bir-biriga yordam berib, u yerda musulmonlarni qiryapti. Boshqa joylarda ham shuningdek bo'ldi. Ana o'shandek, ya'ni birgalashib harakat qiladi-da, ha, ya'ni bir-biriga yordam berishadi. Bu dunyoda-da endi bu. Oxiratda Alloh taolo aytadi. Nima bo'ldi sizlarga yordam bermayapsizlar bir-birlarga deydi. Ularni ustam masxara qilib aytadi. Chunki unga qodir bo'lmaydi ular. Bir-biriga hech kim yordam bera olmaydi. Aksincha, balhumul yawma mustaslimun. Alloh taolo o'zi aytdiki, yo'q, ular u kunda, qiyomat kunda buyruqqa bo'ysunmasdan iloji yo'q. Hech kim hech kimga yordam bera olmaydi. Ular faqatgina buyruqqa bo'ysunadi. Alloh taolo tomonidan bo'ladigan farishtalar tomonidan ijro etiladigan buyruqqa ular bo'ysunadi. Tur desa turadi, o'tir desa o'tiradi. Ya'ni ularda bemalol unaqangi dunyodagi bo'lgan hayoti holati bo'lmaydi ularda. Va aqbala ba'dhum ala ba'dhi yatasailun. Ana o'shanday bo'lgan kunda ana endi ko'raverasiz. Ular bir-birini malomat qilishni boshlaydi. Aybni bir-biriga to'ngashni boshlaydi. Ularni ba'zilari ba'zilaridan shunday malomat qilib aytishni boshlaydi. Aytadiki, qalu innakum kuntum ta'tunana al yamin. Sizlar bizga mana shu yaxshilik tomonlardan kelib, ulardan bizni to'sgan deylar. Yaxshilik yo'llaridan, dindan, to'g'ri ibodatdan, to'g'ri e'tiqoddan, dinimizga amal, dinga amal qilishdan, musulmon bo'lishimizdan sizlar mana shu bizlarni to'sgan deylar deb ularga aytadi. Demak, haqiqatan borki hozirgi paytda odamlarni to'sish, odamlarni qayerdadir musulmon bo'lishdan to'sadi. Musulmon bo'ladigan bo'lsa, diniga amal qilishdan to'sadi. Farzlardan to'sadi kerak bo'ladigan bo'lsa, harom narsalarni katta lang ochib qo'yib turib odamlarni dinida imtihon qiladi. Mana shunday bo'lgan holatlarda sizlar bizlarga ana shunday uslublarni qo'llagandinglar deb turib, matbuolar tobiylarga aytadi. Xalq boshliqlariga da'vo qiladi. Qalu ballam takunu mu'minin. Boshliqlar ham bo'sh kelmaydi. Aytishadiki, yo'q, o'zi aslida sizlar mu'min bo'lmagandinglar u deydi. Ko'nglinglarda boshqa narsa edi sizlarda ham. O'zi bu narsalarni istamasdinglar. Wa ma kana lana alaykum min sulton. Biz uchun sizlarni hech qanaqangi majburlash bo'lmagan. Biz sizlarni majburlaganimiz yo'q. Balkin tum qoman tog'in, o'zi aslida sizlar haddan oshgan odam bo'lgandinglar deb boshliqlar ham xalqqa shunday deb javob qiladi. Ya biz o'zi o'shaqa aytib qo'ysak, qimaylar deb qo'ysak, o'zingizlar ham xohlab turib qilmasdinglar. Ha, haqiqatan mana aytaylik, odamlarning holatini ko'radigan bo'lsangiz, hozirgi paytda mana Facebook bo'lsin, boshqasi bo'lsin, o'shandagi izohlarga nazar tashlaydigan bo'lsangiz, haqiqatan o'shani mana shu aytilgan narsalarga guvoh bo'lasizlar. Ya'ni kimlardir tomonidan odamlarni haqqdan to'silayotganligini ko'rasizlar. Bir-birini qo'llab-quvvatlab to'sishadi. Lekin o'sha ishni qilib, haq bo'lib, haq aytilgan narsani nohaq qilib ko'rsatib, yaxshi bo'lgan odamlarni qoralab deb aytganda, shuni qilayotgan odamlar tepadan buyruq olgan paytida o'zlari ham shu narsani istashardi. Shuning orqasidan bir noyimiz deb shu ishni qiladi deb aytganda, o'zlarida ham o'sha narsaga pul berganligi uchunmi, nima uchundir o'zlarida ham o'sha narsalarni qilishga moyillik bo'ladi ularda. Ana o'sha narsalarni qiyomat kunida eslatib aytadi. Biz shunday qilgan bo'lsak, o'zingizlar ham o'sha tomonga qarab ketyapsizlar o'zi. Xo'p deb qildinglar o'zingizlar ham deydi. O'zi aslisizlar ham mu'min bo'lmagansizlar. O'zi aslisizlar ham yaxshilikni iroda qilmagansizlar. Fa haqqo alayna qawlu robbina innalladayqul. Ana undan keyin ularga ummatdan bir-biriga aytishadiki, ana endi bizga Robbimizni azobi haq bo'ldi. Bizni ustimizga Robbimizni azobi haqiqatan tushadigan bo'ldi. Innalladayqul. Biz o'sha azobni endi totamiz. Birgalashib totamiz deydi. Demak, Alloh taolo zaif bo'lganlarga ham, boshliq bo'lganlarga ham hammasiga o'ziga yarasha azob uqubatini beradi. Demak, zaif bo'lgan odamlar hamma aybni boshliqlarga to'ngaydigan bo'lsa, boshliqlar ham o'zlarini bu ishda ularda buzilishida ayb yo'q ekanligini aytishadi. Lekin Alloh taolo sizlarni ham, sizlarni ham ikki tomonda ham aybi bor deb, ularga ham, ularga ham o'ziga loyiq bo'lgan azoblarni tayin qiladi. Ba'zi oyatlarda keladi. Robbana atihim du'fayn min al-azab wal anhum la'nan kabira. Parvardigor olam ularga ikki barobar azob bergin, chunki ular bizni ham yo'ldan to'sdi, yo'ldan urdi ular deb talab qilishadi, ularni la'natlagan, rahmatingdan uzoq qilgin deb.
Ya'ni inson o'zini yaxshiligidan to'sgan odamdan o'zidan ko'ra battarroq bo'lishini xohlaydi. O'zidan ko'ra yana ham qattiqroq azob yurtlar bo'lishini xohlaydi. Shundan Allohdan shu narsani talab qilishadi. Ular aytishadiki, fa haqqo alayna qul robbina innal ladayqul, robbimizni aytgan so'zi bizga azob bilan bo'ladigan so'zi bizga haqli bo'ldi. Albatta biz o'sha narsani totuvchimiz dedi. Boshqa oyat karimada Alloh taolo aytadiki, walau shi'na la'atayna kulli nafsin hudaha. Ya'ni biz xohlasak har bir insonga hidoyatni berib qo'ygan bo'lardik. Hamma insonlarni to'g'ri yo'lga yo'llab qo'ygan bo'lardik. Lekin odamlarni imtihon qildik. Kimdir imtihondan o'tdi, kimdir o'tolmadi. Walakin haqqal qawlu minni. Lekin Alloh taolo aytadiki, mendan bir gap o'tgan haq bo'lib o'tganki, la amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajma'in. Jahannamni jinlar bilan hamda insonlar bilan to'ldiraman degan Alloh taolo. Demak, o'shunga loyiq bo'lgan jinlar bo'lsin, shaytonlar bo'lsin, hamda insonlar bo'lsa, mana shular bilan to'ldiraman degan, ana o'sha gapi bularga haq bo'ldi Alloh taoloni. Ana endi biz o'sha azobni totuvchimiz, Alloh taolo shunday degani deb aytishadi. Fa aghwaynakum inna kunna ghawin, to'g'ri dedi. Boshliqlar aytadi, biz sizlarni adashtiruvdik. Biz sizlarni o'sha ishlarga biz undagandik. Biz sizlarga o'sha narsalarni chiroyli qilib ko'rsatgandik. Inna kunna ghawin, sababi biz o'zimiz ham adashgan bo'lgandikda. Biz ham o'shandek ta'limotni olgandik. O'shandek ma'lumotlar olgandik, o'shanda buyruqlar olgandik. Biz ham o'zimiz ham adashgan bo'lgandik. Shundan sizlarni ham mana shu o'zimiz bilgan to'g'ri bilgan yo'lga sizlarni ham targ'ib qildik, o'shanga sizlarni ham chaqirdik deb aytishadi. Fa innahum yawma idin fil azabi mushtarikun. Albatta bular o'sha kunda qiyomat kunida azobda endi sherik bo'ladi. Boshliqlar ham boshliqqa itoat qilib boshqalarni yo'ldan ozdirganlar ham, boshqalarni yomonlaganlar, qiynaganlar, mana shular hammasi endi qiyomat kunida azobda sherik bo'ladi dedi. Inna kadalika naf'alu bil mujrimin. Ana undan keyin Alloh taolo aytdiki, biz jinoyatkor bo'lgan kimsalar bilan mana shunday qilamiz dedi. Haqiqatan bu dunyoda qo'yib beradi, qo'yib beradi, lekin oxiratda Alloh taolo ularni gejgasidan oladi. Ular taslim bo'ladi. Suvga tushgan mushukdek bo'lib qoladi dedi-ku. Va undan ham battar bo'lib qoladi. Hattoki Alloh taoloning huzurida bir og'iz so'zlanmaydigan bo'lib qoladi. Oyatlarda keladi-ku, gapiradigan odam yandagi shivirlab gapiradi. Bunga sabab nima bo'ldi ularni azob tortishiga sabab? Asosiy sababi nima edi? Ibnam kanu idza qila lahum la ilaha illalloh yastakbirun. Ularga sizlar la ilaha illalloh deb aytinglar. Bu dinni qabul qilinglar. Musulmon bo'linglar. Namoz o'qinglar, Alloh taoloning yozuviga ibodat qilinglar deb aytiladigan bo'lsa, bular kibr qilishardi. Istashmasdi. Peshonasini sajdaga qo'yishdi, ular xorlik deb bilardi. O'zlariga buni munosib deb ko'rmasdi. Ana shunday, bular mutakabbir bo'lgan odamlar. O'zlarini o'shanday bo'lgan past ko'rgan musulmonlar deymizmi? O'sha o'zlari past ko'rgan odamlar bilan o'zlarini barobar qilishni istashmasdi. Boy badavlat ha, o'zlaricha o'sha hamma narsani o'margan shunday bo'lgandan keyin albatta ularda kibr bo'ladi. Bu kibr ularni Allohga ruku qilib sajda qilishga yo'l qo'ymasdi. Shundan bular kibr qildilar. Va yaquluna ayna latariku alihatina li sha'irin majnun. Mushriklar to'g'risida Alloh taolo aytib o'tadiki, ular aytishadi. Ha, la ilaha illalloh deb aytinglar desa aytishadiki, biz ilohlarimizni, suyanganlarimizni, ishonganlarimizni mana shu shoir majnun bo'lgan odamga tashlab qo'yamizmi deb aytishardi. Ya'ni o'shani gapiga kirib bu ilohlarimizdan voz kechamizmi deb aytishardi. Ha, bu musulmonlarning gapiga kirib shunday hayotimizdan voz kechamizmi deb bular bu tomonni qoralab o'zlarini o'shanday kibr bilan yuqori tutishardi. Mushriklar payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni shuningdek shoir deyishgan, majnun deyishgan, boshqa har xil yomon bo'lgan laqablar bilan nomlashgan. Alloh taolo payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni darajatlarini juda ham yuqori qildi. U mushriklarni ayblaganlarni esa aksarini Alloh taolo ularni o'zlarini xor qildi. Bal ja'a bil haqq va sadaqal mursalin. Alloh taolo payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni tarafini olib turib aytdiki, balki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shoir, majnun emas, balki u zot haqni olib keldi sizlarga. Haqiqatni olib keldi, haqiqatni bayon qildi. Va sadaqal mursalin, payg'ambarlar aytgan gapni takrorladi bu ham. Payg'ambarlar nima deyishgandi? Qavmlariga aytishgandi, yolg'iz Alloh taoloning o'ziga ibodat qilinglar, taqvo qilinglar, menga itoat qilinglar deb payg'ambarlar hammasi aytgan-ku. Bu payg'ambar ham sollallohu alayhi vasallam o'shalarni tasdiqlab, o'shalarni aytgan gapini aytdi.
haqni olib kelgan edi. Avvalgi payg'ambarlar ham haqni olib kelgan edi. Innakum ladaykul azabil alim. Endi sizlar bugungi kunda alamlantiruvchi bo'lgan azobni tortasizlar. Alamlantiruvchi deb aytayapti, haqiqatan do'zax azobi insonni juda ham qattiq holatga solib qo'yadigan. Insonni aytaylik, do'zaxda sifatlangan azoblar bor. İnsanlarga şimdi kaynak sularını koyulışı. İlinler bilen onların azıklandırılışı. Tikalli bugün nesillerine onlarga daim verilişi. Tiyerleri otta küyedigen bu ise kayıtetten tiyeri giydirilip durup onların yine azabki giriftar kılınıştı. Demek bu nesiller kayıta kayıta tekrarlana verildi. Sizinle ettik Allah-u Teala cüdeyem alemlendirici bugün azabını tutasılar dedi. وَمَا تُجَنَا اِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ Şimdi sizler bunday cezagi yolu kişilerdi sebebi öz ilerini kılmışlar bugün. Allah Teala sizlerge bir anlar sana yüklep koyanı yok. Belki öz iler bana şu dünyada öşen de azabki giriftar buladigen işlerini kıldılar. اِلَّا عِبَادَ اللّٰهِ الْمُخْلَصِينَ Şimdi Allah Teala'nı halis bugün bendeleri bunday azablardan, bunday Allah Teala tamamından yaman muamele kılınışından, yoki bu mesela bir-birlerini qattiq malomat qilishlaridan Alloh taolaning xolis bo'lgan bandalari mustasnodir deb Alloh taolo aytib o'tdi. Inshaalloh bundan keyingi oyatlar bir-biriga bog'liq kelgusi darsimizda buni tafsirini qilib o'tarmiz. Demak Alloh taolo bu oyatlarda bizlarga o'zini juda ham qodir zot ekanligini, juda ham katta mahluqotlarni yaratgan ekanligini bayon qilib o'tdi. Shunday buyuk borliqni, buyuk koinotni yaratib tartib intizom bilan qurib qo'ydiki, bu narsalar Alloh taoloning qudratiga, Alloh taoloning ilmiga, Alloh taoloning hikmatiga dalolat qiladi. O'shandek nizomni qurib qo'ygan zot insonga nizom berdi. Qur'on nizomini berdi. Hayotingni shunga asosan o'tkizgin, mana shunda qiyomatda qiylanmaysan dedi. Kim Qur'on asosida o'tkazadigan bo'lsa, Alloh taolo undan keyin mana aytib o'tamiz, shunday odamni xayoliga kelmaydigan mukofotlarni beradi. Kim Qur'onga zid ish qiladigan bo'lsa, Qur'onni ortiga tashlab, o'zi tomonidan narsalarni qiladigan bo'lsa, Alloh taolaga suyanmasdan boshqa narsalarni o'zlariga ilah qo'yadigan bo'lsa, bunday bo'lgan odamlarning oqibatlarini, nima qiyomatda ularni nima kutayotganligini bizga yuqorida bayon qilib o'tdi. Demak, mana shu oyatlar hammamiz uchun ibrat. Birinchi, Alloh taolamizga ko'p hamd aytaylik. Sababi Alloh taolo bizlarni musulmon qilib yaratdi. O'zini tanitdi, ibodat qiladigan qilib qo'ydi, bo'ysunadigan, shariatni qabul qiladigan qilib qo'ydi. Shuning uchun Alloh taologa ko'p hamd aytaylik. Qancha-qancha odamlar borki, ularga haqiqatan namoz o'qigin desa kibr qiladi. Yoki bo'lmasa, la ilaha illalloh degan Alloh taoloni yolg'izlagin desa ular kibr qiladi. Qancha-qancha xalqlar mensimaydi. Bu so'zni o'zini ham, bu dinni ham boshqani ham mensimaydi. O'zlarini juda ham mutakabbir ko'radi. Bularning oqibati yuqoridagi holatga borib taqalar ekan. Shundan Alloh taologa ko'p hamd aytishimiz kerak. Alloh taolo bizlarni bu din uchun o'zi hidoyat qildi. Ibodatga bo'ysunadigan qilib qo'ydi. Diniga, shariatiga amal qiladiganlardan qilib qo'ydi. Allohumma ya hayy ya qayyum ya zal jalal val ikrom ya qaviy ya aziz. Alloh parvardigor olam, o'zing gunohlarimizni mag'firat qilgan, xato kamchiliklarimizni o'zing kechirgan, hozirdagi mazlum bo'lgan, Falastindagi bo'lsin, boshqa joydagi mazlum bo'lgan musulmonlarga o'zing yordam bergan, zolimlarga o'zing kifoya qilgan, har joyda seni dining bilan olishayotganlarga o'zing avvalo insof bergan, insofga noloyiq bo'lganlarga o'zing kifoya qilgan. Bizlarni ham Parvardigor olam ahvollarimiz bilan salomat qilgan, gunohlarimizni mag'firat qilgan, o'zingni yo'lingda ibodat qilib o'tishlikka hammalarimizni muvaffaq qilgan. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته